Keyingisi, har bir qismining og'irligi p ga teng bo'lgan richag rasmda ko'rsatilgan holda muvozanatda turibdi. Ipning taranglik kuchini aniqlang deyapti. Xususiy holat har bitta masala bo'yicha mana bu kuch yelkasi bo'lgan bo'lsa, kuch qo'yilgan nuqtadan tayanchgacha bo'lgan masofa kuch yelkasi deyiladi. Burgacha L bo'lsa, mana bu T F kuch qiladi. F kuch bilan L kuch yelkasini orasidagi burchakni 90 gradusga olib kelib olish kerak. Yo F ni yo L ni tashkil etuvchisini topib olish kerak-da, 90 gradusga qo'yib olish kerak. Hozir burchak ostida turibdi-da, qanaqadir 37 gradus burchak ostida turibdi. Shuni 90 gradusga olib kelib olish kerak. Hop. Har bitta bo'lak uzunligini 1 deb hisoblasam, L o'zi 2, tomoni 4. Mana bu F kuch bilan bu yerda L kuch yelkasini 90 gradusga qo'ysam, tashkil etuvchisi mana bo'lib qoladi, L1. Shuni topsam, kosinusini topsam, hop. Kosinus 53 gradus yopishgan burchak L1 taqsim gipotenuza 2. L1 ni topsam, bu yerdan 2 ko'paytirishib chiqadi. Kosinus 53 da 0,5 taqsim 2 gacha kamayuvchi bo'lsa, hop, 0,6 degan 2. 1,2 ekan. Mana bu yerda L1. Xuddi shuni L2 ni topib olsak, mana bu yergacha masofasi. L2 ni .2. 180 gradus. Mana bu yer 90. Hop. 90 ga 53, 143. 37 gradus bo'lyapti. Shunday kosinusni topsam, bu tomondan kosinus 37 gradus teng bo'ladi. Hop. L2 ni 4 ga nisbat bo'lsa, 6,8 37 gradus ko'paygan 4 3,2 chiqdi. Bu L2. Endi har bitta qismini og'irligi p ga teng. Bu tomonda ikkita qismi bor. Og'irlik markazi mana pastga qarab 2 p bosadi. Bu tomonda xuddi shunday massa markazidan pastga qarab 4 ta bo'lak 4 p bosadi. Mana bu yerda p ni o'zi ham bor. Bu yerda taranglik kuchini topish kerak. Tenglamasini tuzsam, T ko'paygan L1 T L1 2 plus endi yarmi olamanda. Mana bu yergacha tushirgan kuchni 2 p uchun yozsam 0,6 bo'ladi. Xuddi shunday muvozanatda turibdi deyapti. Tenglayman. Mana bu p uchun olayotgan bo'lsam 3,2 ta p
shuni yarim olsam, 1,6 ko'paygan 4 plyus 1,6 ko'paygan 4 p. 1,2 t plyus buni ko'paytmasi 1,2 p teng 3,2 p plyus 4 6,4 p. Tengligi bitta o'tsa 8,4 bo'lyapti. 1,2 t teng 8,4 p. 2 qisqartirsak t bu yerdan 7 t p chiqyapti. Javob ekan.